Assalomu alaykum. Hilolidin uz YouTube kanalini kuzatuvchilari va ot ishqbozlari. Bugun xudo xolasa yana yaxshi otlarimiz kelibdi. Qashqadaryo viloyatiga. Agar otga qiziquvchilar bo'layotgan bo'lsa, mana shu otimiz sizlarga tavsiya etamiz. Bu otlarimiz orqa qanotiga bo'laydigan yaxshi otlarimiz. Bu otimizning yoshi 4 yasharlik toyimiz. Agar qiziqib ko'rayotganlar bo'lsa, mana shu ekranda telefon raqamlarga telefon qilib so'rab ko'rishlaringiz mumkin. Chunki Hilolin iloji bo'lsa orqa qanotlaridan ham chiqadi deganlaringizga mana shu otlarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Narxiga kelayotgan bo'lsak, narxi 2000 dollarga narxlanyapti. Zoti chist qora bayir. Hali yosh. Agar qiziqib ko'rayotganlar bo'lsa, shu tilporimni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Telefonlashib bemalol so'rashlaringiz mumkin. Ot egalariga telefon qilganda Hilolni YouTube kanaldan oldik desangiz, ot egalari o'zlari biladi. Bizni YouTube kanaldan uzoqlashmangiz, kanalimizda kuzatib borishda davom etingiz.